Assalomu alaykum kanalimiz obunachilari hamda YouTube tomoshabinlari. Namanganlik klientlarimizga mana 11.05 modeldagi mini traktorimiz optim narxlarda sotildi. Kimga shuna traktorlardan kerak bo'lsa 97-lik kodi bilan 813-4141 nomerlarimizga aloqaga chiqishlar ham mumkin. Motorlar 11.15 18 ot kuchiga ega salarkali Zubur firmaniki. Mana hozir mashinalar yuklab chiqarib yuboryapmiz. Kampiligida frezalari kampilik qo'shib beriladi. Hop, frezalarini ko'rsatib o'tamiz. Mana frezalari ham 1.40lik. Narxlari 32 million so'm. Kimga qiziq bo'lsa, murojaat qilaverasizlar. Dastavkalar bor. Kelishilgan holda dastavkalarni qilib beramiz. Murojaat qilaverasizlar.